Baland. Akalar, assalomu alaykum. Tuzukmisizlar? Nomerni yashirib qo'ydik. O'ylab ko'ringlar, juda ham uzoqdan kelishdi akalarimiz. Mashina bo'lgandan keyin mana shu nomerni ochamiz. Mashinalar ideal qilib beramiz. Noldan full ходовой qilib beramiz. Qayerdan kelganlarini ko'rsatamiz. Bittadan like bosib turinglar, boshladik. Akalarimiz bizni hurmat qilib Jizzaxdan kelishdi. Полный ходовой lar full qilib berdik. Oldi orqalarini чётко qilib, yangi mashinada qilib berdik lavolarni ko'rishlaringiz mumkin. Akalarimiz bitta yurib ko'rib baho berishadi. Birgalikda ko'ramiz. Ketdik. Akalar, Jizzaxdan kelgan akamiz mashinalar tayyor bo'ldi. O'zlaridan so'raymiz. Aka, mashina qalay bo'libdi? Shuncha yo'l bosib kelyapmiz. Shunga yarasha bo'libdilar. Rahmat sizlarga. Aka, salgan bir kun yurib kelibsizlar, a? Shunday. Yomg'ir- Derivallarda qiynalib. Ha, aytdim. Shunga yarasha bo'ldimi, aka? Erta qolarli bo'ldik. Gap yo'q, aka, joningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Aka, qayerdan keldingiz? Jizzax viloyati Baxmal tumanidan keldik. Jizzaxdagilar taklif qilamizmi, aka, shuni? Ha, taklif qilamiz aka. Gap yo'q, joningiz sog' bo'lsin. Akalar, kelaverasizlar. Jizzaxlik akalarimiz xursand qildik. Qolgan viloyatdagilar ham kelaverasizlar. Zo'rlar qilib berib, chegirmalar bilan qilib beramiz. Obuna bo'lib, bittadan like bosib qo'yinglar. Bundan-da zo'r videolar qo'yamiz. Sog' bo'linglar.